Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Navbatdagi 5 eshik shkaflarimiz. Bu 5 eshik shkafimiz ranglari aslana rangda. Razmerlariga keladigan bo'lsak, razmerlari 1.90 ga 2.10. Bu shkafimiz bir tarafida вешалка si bor. Bu tarafi erkaklar uchun mo'ljallangan, tepada seplari bor. Bu tarafi esa polka. Polkalari ham soni ko'p. Bu taraf esa ayollar uchun. Tepada seplari bor. Ko'ylak uchun mo'ljallangan ro'molga. Va pastida tortmasi. Tortmalari ham 3 ta. Va bu ishimiz narxiga keladigan bo'lsak, narxi 2 700 000 so'm, kelishtirib beramiz. Manzilimiz Yangi Qo'rg'on mebel bozori. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Bo'yda tumani, Yangi Qo'rg'on mebel bozori. Kelaverasizlar. Har xil turda assortimentda mebellarimiz bor. Kimga shunaqa mebellar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.